Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Yine hozir bog'bon do'stimiz yoniga keldik. Oybek akang degan ekan. Shuning yine yuzumlarini sizlarga reklama etacakmiz. Bu yerda sotiladigan yuzum bor ekan. Har xil yuzumlardan bor ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abi ya, omon sizmi? Harma, dehqonchiliklarimiz barakatini bersin. Rahmat, rahmat. Ishlaringiz yaxshimi? Shukr, rahmat. Sog' Salomat salomat keldingizmi? Ha, shukr. Buni yuzumlarda bir qator reklama etamiz dedingiz yine. Bu yuzumlaringizning necha xili bor mana tufalam yine zo'r pishgan ekan. Uzum menda 5 xili bor, xudo xolasa. Yine oldi pishib boshladi. Aha, elde pishib boshladi, ha. Ha, yine elde pishib boshladi, xudo xolasa. 5 xil navi bor. Rizamat bor, qaraqatli bor, xirmoni bor, Lamborghini bor. Xudo xolasa. Dastlabki desalar dastlabki aytib yetirib beramiz. Üstüne gelip olamiz desalar üstüne gelip beramiz. Bozor bahodan, optim bahosidan beramiz xudo xolasa. Hozir ko'zakda navi bo'ladi qalamchasidan sotilatirgan. Ha, qalamchalar bo'ladi xudo xolasa ko'zakda. Xudo xolasa ko'zakda tayyor bo'lib, narxlar pishgandan keyin sotiladi navidan, qalamchasidan. Ha, qalamcha kerak bo'lsa, shunda kelib yine telefon nomerlarini berib qoldiramiz xudo xolasa. Chetdan kirib kelgan uzumlar ko'pisi vodiydan kelgan uzum bular. Ha. Navlari yaxshi. Shunda kelishib, netib, yine telefon ursangizlar, shu yerga kelib yuzimni bog'ni ko'rasizlar. Tamam, xudo xolasa. Shunda yuzimlar bor ekan yana ajoyib. Yine har xillaridan bor ekan. Yani bulan birisi uzun sohili buning. Birisi tumaloqroq, navi boshqacha boshqachada. Vidi bir xil bo'lgan bilan. Ha, navi boshqa, vidi bir xil bo'lgan bilan, ha, shirasi. Ava, endi xudo xolasa 70-80% pishdi bola. Ha, 70. Shira kirib boshladi endi. Endi shira kirib boshladi. Shu xudo xolasa necha vaqt tayyor bo'ladi deysizmi? Buni bir hafta 10 kun. Bir haftaga tayyor bo'ladi o'zi xudo xolasa. Ha. Iste'mol qilmoqqa bir haftaga tayyor bo'ladi. Maşallah, emasmi? Ha. Yana meni boshqacha navli yuzim ekan bu. Ana, endi bu uzumlar xudo xolasa bular avgustning 20larina, avgustda oxirlab tayyor bo'ladi, pishadi bular. Bular navi chetdan kirib kelgan bular asli. Chet eldan, Yevropa yoqlardan kirib kelgan navi asli. Boshqacha bular navi. Shuni aytaman, uzun-uzun boshqacha ekan bu. Tamam. Boyag'idan bir internetga chiqardik shuncha yuzimlarni. Bu qora bo'lib pishami bu yo shunday oq bo'libmikan? Qora bo'lsa kerak, a? Yine tufalam bog'da shunday ikki anjir shaftollar ham bor ekan. Tufalam yine dim bir ajoyib bo'lib yuklarini ko'tarolmay turibdi jonivor. Dim bir ajoyib ekan. Bu xudo xolasa pishib boshladi bular ham yine tayyor yeyishga. Bu anjir shaftolimiz dim bir mazasi ham zo'r. Alın qalma demay ekan, yeb ko'ring qani. Ya zo'r ekan. Shirasi dim zo'r ekan yana. Shirasi gap yo'q, bol shirasi. Kompot uchun, yemak iste'mol uchun murabbasi ham dim zo'r bo'ladi. Ha, shundan buni xudo xolasa yana shaftollarimiz ham yetarli bor axir, hali 5-6 tup shaftolimiz bor ekan. Bor, shaftollar. Ulardan telefon nomerini qo'yamiz. Kelib olib ketaveradilar, ha, yo bo'lmasa dastlabki ham etib berishingiz. Xudo xolasa shu dastlabki desalar dastlabki etib beraman. Bog'ga kelib olamiz desalar bog'da kelib terib oladilar, kelishib beraman. Mazasi zo'r, ina gibrid xil anjir shaftolining. Shunda xudo xolasa bozordan arzonroq berarsan buni. Bozorda misol uchun optim bahosidan beraman. Ha. Optim bahosidan xudo xolasa dastlabki ham bor. Endi ko'p odam hozir men ham o'zim ham havas etib turib uyda o'tiramandan, telefonda olamandan, shunga telefon uraman. Epki deyman. Shunda Endi hech bo'lmasa kamida 1 yashiga olish kerak-da, to'g'rimi? Shu Mana shu 1 yashiga, 2,5 yosh, 2 yoshlarga 15 kilo olsa olib boraman-da. Misol 5 kilo uchun olib borib bilmayman-ku. Ha, молодец, ina shu aytib turibdi, 1 yashiga olasizlar mani. Nega hamma narsaga bo'ladigan kompotka. Boshladilar buni. Hamma narsaga bo'ladi. Boshladilar kompot uchun. Mazasi, shirasi dum zo'rdan. Ha, ina shu telefon nomerini qoldiraman, обязательно telefon ursangizlar uyingizga boradi, kompot etish hamma narsaga shirasi dim zo'r ekan. Yana bir xil shaftolimiz bor ina endi. Hozir shaftollarni bir qator ko'rsatamiz, ina dim zo'r ekan. Ancha shaftol ekan bu. Shunday ular xili bor. Ha, bu sening yuzing bor? Ha. Aytib ko'raman. Huseynining galin barmoq degan yaxshi novi bu. Ha. Boshqacha xili. Ha. Ana endi Xudo xolasa shiraga kirib boshladi bular ham. Rang olib ina. Молодец. Bu sening yuzim deb hamma yaxshi ko'radigan yuzim. Yine bu yerdan yana bir zo'r shaftoli bor ekan. Endi kim ichigini xolasa, shu shaftoldan zakaz etsa, bemalol murojaat etaverasizlar. Bularning shu dastlabkasi, hamma narsasi Magazinlarga desa magazinlarga yetirib beraman, magazinchilarga. Ha, Xudo xolasa magazinchilar telefon ursada bo'laveradi. To'g'rimi? 1 yoshlik, 2 yoshlik. Bor. Magazinchilar kunda misol uchun svejiy olib ketasizlar, kunda svejiy kelishib olib borib beraman. Yine ajoyib shaftolari dim zo'r. Shiralari ham zo'r ekan. Bu so'nggi toza chiqqan navlardan ekanda bu shaftollar. Ko'lam navlari dim shiralagan. Ko'bisi vodiydan kelgandan bular navlari. Vodiydan kelgan. Bemalol elatdag'ilar shu telefon uraveringlar, shu telefon nomerini qo'yaman. 1 yashiga oldirib, 2 yashiga oldirib kompot etib, yana Rossiyadagilar u yoqdagi shaftolidan bundan ilinglar deydi. Bemalol shu o'zlarimizning neda bu Kirovda. Yo'l adreslarini bir qator ko'rsatib o'taman sizlarga. Shu ko'rib boraverasizlar, adresini ham aytib qo'yaman. Yamasa o'zingiz kelib bir terib olaman desangizlar ham bo'laveradi ekan. Bo'lmasa shu dastlabki yetib olib kelsin desangizlar, o'zingiz gaplashsangizlar olib ham ketaveradi ekansizlar. Mana shaftollarni o'zim ham yeb ko'rdim. Shaftollarına gap yo'q, dim zo'r ajoyib shiralagan. Ha, yine tufalam olmaning dim bir xo'sh raylari bor ekan. Olmalarimiz ham shular ham sotiladigan olmalar. Dim bir ajoyib ekan yine. Bular qip-qizil bo'lib pishadigan 5 yulduz degan olma. Ha, 5 yulduz ekan bu. Tamam. Dim yaxshi xili. Yine olmalardan ham bemalol murojaat etaverasizlar. Olmalar ham yine pishib yotibdi. Olmaning ham turi ko'p, 3-4 xili bor. Semerenkalar bor. Ko'zakda pishadigan. Semerenkalardan ham o'zim ham yaxshi ko'raman semerenkani shu. Ko'zakda kelib olib ketsalar bo'ladi, ha? Keyingi oyda pishadigan ham bor. Ha, keyingi oyda. Murojaat etaveradilar. Ha, keyingi oydan pishadi, shu yerdan olma olaman desangizlar ham shu telefon nomerini qoldiraman. Telefon urib olmalardan shu yerdan olaverasizlar. Yana olmalar ham dum bir ajoyib ekan yana. Yana olmamiz chal desangizlar yetarli zo'r solib turibdi ekan. Buning o'zida 1 tonna bordi. Semerenka olmalarimiz ekan bu. Yine bu Xorazmning olmalari boshqacha bo'ladi shirasi. Yuklarni ko'tarilmagan oyna o'raxada etib qo'ydilar. Yine bu yine bir shaftolimiz bor ekan bu yerda. Bulam zo'r xili gibrid ekan bu. Bu nima demak ekan? Iri shaftolning gibrid xili. Buni ham novidim zo'r. Bu xudo xolasa bir 15 kunlarga pishadi. Ha, 15 kunlarga pishadi. Ha, yine canavar yugini ko'tarolmay yaptı bu. O'zim katta ekan shaftollar ham. Katta, Bilan- ajoyib, mazali, zo'r. 3 tona solasiz bir bankaga, tayyor kompot. Ha. 3 tona shaftoli zo'rdan siyadi. Zo'r. Ajoyib shaftoli ekan. Mana buni yana ko'rsatganimiz shunga o'xshagan anjila ekan bu. Anjila shaftoli.